Avlodlar orziqib kutgan fursat. Unda tarixning yangi sahifasi ochiladi. Barchaning o'yida bir savol: bizni qanday lahzalar kutmoqda? Qalblar hayajonga to'lgan. Haqiqiy g'alaba oxirigacha kurashish. Bayroqlar baland ko'tarilgan. Barchaning nigohi bir voqeaga tikilgan. Bu hammasi iste'dodlarga bo'lgan ishonch va qo'llov ramzidir. O'zbekistonliklar go'yo bitta yurakka aylangan. Biz ularga ishonamiz. Bu oddiy o'yin emas. Bu maqsad va intilishlar aksi. Ular bizning orzularimizni maydonga olib chiqadi. Yuraklarimizdagi har bir zarbada ishonch, intiqish va g'alaba bor.